baribir qor bo'lmasa unchalik emas. Xullas, sizlar bilan yengilliklarni bo'lishganimda maslahatlarni desam bo'ladi. Ish to'g'risida, metknishka to'g'risida, podработкалар за наличку Moskva bo'yicha bu ma'lumotlarni bo'lishganimdan keyin menga ko'p qo'ng'iroqlar, SMSlar kelishni boshladi. Faqatgina mamlakatdan yozishyapti. Почему так? Sizlarga tushuntirib o'tay endi, может быть, tushunmagandirsizlar bu narsani. Mana qaranglar, podработка degani bu наличка ish. Misol bugun bor, ertaga yo'q bo'lishi mumkin. Именно o'sha ish. Это раз. Второй. Также постоянный vakansiyalar ham shunaqa, постоянный ish xonalar ham shunaqa. Xuddi nima deydi, bu yoqda ham odamlar bor sizlardan boshqada, bu yoqdagi odamlar ishga kiradi, ishdan bo'shaydi. Значит, har kuni vakansiyalar o'zgarishi mumkin. Не касается bu skladda bo'ladimi, kuxnyada bo'ladimi, upakovkada bo'ladimi, продавец kassir bo'ladimi, misol har kuni bu narsa движухада, ya'ni o'zgaradi. O'shaning uchun bu yerga kelish kerak birinchi, это раз. Второй, dokument olish kerak. Agar dokumentalni ishlamoqchi bo'lsangiz yoki sразу kelganingizdan keyin хотя бы registratsiya aminaga qo'yishingiz kerak. Hozir aminaga qo'yish ham bir problemalar bo'lib ketgan. O'shani qo'yasiz, ana undan keyin bemalol aloqaga chiqsangiz, ana unda yordam berishi mumkin. Lekin mamlakatda o'tirib, men 1-2 haftadan keyin seni bormoqchi edim, yoki opa 1-2 haftadan keyin boraman. Nima ishlar bor deyish, я не знаю, даже hojati ham yo'q deb o'ylayman. Endi da, interesovatsiya qilib ko'rishingiz mumkin, lekin bu trata времени. O'zingiz ham vaqtingizni olasiz, meni ham vaqtimni olasiz. Misol, men sizga ertaga metro Vyshinada misol 5 ta vakansiya bor deyish mumkin. Siz 3 haftadan keyin keladigan bo'lsangiz, yana 1 hafta dokument taxlaydigan bo'lsangiz, bu ish yo'q bo'lishi mumkin. O'shaning uchun iloji boricha avval kelinglar, dokument qilinglar yoki хотя бы joylashinglar, kvartira siymat qilinglar. Ana undan keyin aloqaga chiqsanglar, bemalol qo'limdan kelgan yordamni beraman. Like, подписка unutmaymiz, iltimos.